Assalomu alaykum, Islom mobil obunachilari. Biz bugun yangi kelib kelgan telefonlarimizni obzorini qilib beramiz. Inshaalloh oxirigacha kuzatinglar. Afsus qilmaysizlar, narxlar chegirmaga tushgan, skidka narxda olib maza qilib ishlatasizlar. Bizning manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Xonaqoh masjidi ro'parasida joylashgan. Bizdan telefon sotib olayotganlar yana bir bor eslatib o'tamiz. Telegram kanalimizga yozsalaring, ko'rala tomoni, orqa, oldini videoga olib tashlab beramiz. Smartfon ma'qul kelgandan keyin 200 ming so'm oldindan klik va telefon yetib borgandan so'ng qolgan to'lovlarni qilib berasizlar. Bunda biz boshladik obzorlarimizni. Xo'p, 16 Pro Max Gold Sweat korobkalari bilan birga 97% yonkiz imekalari ham o'tgan. Buni narxini sizlarga $960 dan qilib beramiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Holatlari a'lo darajada. 2 dona kelgan. Buni ham yonkizlari inshaalloh 97 256 talik Gold Sweat. Holatlari a'lo darajada. 16 Pro so'rayotganlar uchun korobkasi bilan birga Titan Desert Sweat imekalari ham o'tgan, yesimigacha o'tgan bo'ladi inshaalloh. Olib maza qilib ishlatasizlar. Buni narxini sizlarga $890 qilib beramiz. Xo'p, 16 ni qora va gold sweatlari ham bor. Telefonlar holatlari yaxshi holatda. Gold svetini $950 qilib beramiz. Esimi ham o'tgan. Qora svetini $880 qilib beramiz. Olib maza qilib ishlatasizlar. 15 Pro korobka. Qora svet. 89% yonkiz 256 talik. Holatlari a'lo darajada. Buni narxini $700. 15 Pro yangi chiqqan svetini inshaalloh. Buni ham korobkalari ham bor. Buni ham $700 qilib beramiz. 15 Pro yana 2 dona 5 korobka. Yonkizlari 90 dan baland. Buni narxini 680 dan chegirma narxda olib foydalanib olaylik. 14 Pro 2 dona kelgan korobkalar bilan birga. Purplo va qora svet. Holatlari yaxshi holatda. Buni narxini $605 dan chiqarib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz mutlaqo bepul. iPhone 12 128 ta 92% yonkiz. Buni ham korobkalari ham bor. Olib maza qilib ishlatasizlar. $315 ga dastavkasi ichida. Xudo xolasa bemalol zakaz berishlaring mumkin. 25 Ultra so'rayotganlar uchun korobka 1 yil servis garantiyasi bilan birga. Kafotlari ham bor. Buni narxini $555 ga yetkazib beramiz. 24 Ultra so'rayotganlar uchun Gold Sweat korobkasi bilan birga turibdi. $735 ga imekalari ham o'tgan. Xo'p, 22 so'rayotganlar uchun korobkalari bilan birga holatlari yaxshi holatda. Buni narxini $305 dan qilib beramiz. 5 korobkasi ham bor. Bu smartfonlar O'zbekistonda biror daqiqa ishlamagan. Shunisiga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Xo'p. 15 Pro Max Natural Titan Sweat. Holatlari yaxshi holatda. Buni $780 ga qilib beramiz. 14 Pro Max. Holatlari yaxshi holatda turibdi. Yonkizlari 83, 85 yonkiz. Oqini 680, purplosini $640 ga chiqarib beramiz. Olib maza qilib ishlatinglar. 13 Pro Max so'rayotganlar uchun 3 dona keldi. Gri va qora. Holatlari yaxshi holatda. Ko'rishlaringiz mumkin. Yo'llari ham qirilmagan, shilinmagan. $560 dan chegirma narxda foydalanib olaylik. Juda ham ko'pchilik 11 iPhone 11 so'rayapti. iPhone 11larni ham olib kelib qo'ydik. Inshaalloh holatlari yaxshi holatda. Yonkizlari
100. Bunga original shlef qo'yib ko'tarilgan. Kampir solsang ham chiqmaydi. 270 dollardan chiqarib beramiz. Redmi 14C so'raganlar uchun byudjetli narxda. Holatlari yaxshi holatda 100 dollar. Yana bitta Redmi byudjetli narxda so'raganlar uchun yaxshi qilingan joylari yo'q. Ishlatsa bo'ladi, maza qilib ishlatasizlar. 850 ming so'mga qilib beramiz. 21 S21 4 dona keldi. 3 ta qora, bitta violet sveti. Hammasi yaxshi holatda turibdi. Yo'llari shilinmagan. Inshaalloh buni 235 dollardan olishlaring mumkin. A82 smartfonimiz, holatlari yaxshi holatda, petnovlari yo'q. Buni narxini 145 dollarga chegirma narxda. S20 Plus oq svet 1 dona. Buni narxini 230 dollarga. S20 ni o'zi 1 dona, bu ham 1 dona kelgan. Buni 210 dollarga xarid qilishlaring mumkin. S15 orqasiga korpusda izi chiqqan, lekin holatlari yaxshi holatda. S15 1 dona keldi. O'z davrida yaxshi sotilgan smartfonlardan. Galaxy'da avlodi juda ham nima deydi? Boshqa nimaga o'zgartirib olgan. Buni narxini 185 dollar qilib beramiz. S10e S10 o'zi to'rxil svet ko'rishlaring mumkin. Holatlari a'lo darajada. Buni narxini sizlarga inshaalloh chegirma narxda 165 dollardan xarid qilishlaring mumkin. Holatlari yaxshi holatda turibdi. S22 Ultra so'raganlar uchun S22 Ultra. Buni Grande 425 ga oq svetini hatto salafallari ham olinmagan, yangidek turibdi. 70 gacha o'tgan, 450 dollar xarid qilishlar mumkin. S21 Ultra. Holatlari yaxshi holatda. Qilingan, shilingan, ekranda dog'lar ham yo'q. Buni 340 dollardan olishlaring mumkin. S22 Plus chuqur svetda keldi. Inshaalloh narx-navolari. Buni ham chegirmaga chiqardik. Sizlar o'ylagan holatda olib maza qilib ishlatinglar. Shilingan, qilingan joylari yo'q, ekranda dog'lar ham yo'q. Buni narxini 335 dollardan qilib beramiz. S21 Plus o'zi 1 dona qora svet. Buni sizlarga 265 dollarga chegirma narxda qilib beramiz. Olib maza qilib ishlatinglar. Honor'da yangi chiqqan modelidan X9D ochilmagan vakuum holatda. Hozirgi kunda buni narxi, bozor narxi 330-335 bo'lib turgan paytda buni sizlarga 305 dollarga chiqarib beramiz. Olib maza qilib ishlatinglar. Xudo xolasa narx-navolarimiz bomba. Buguncha smartfonlarimiz obzori shu yergacha edi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Kamchiliklar uchun uzr. Pastda qoldirgan nomerlarimizga aloqaga chiqinglar. Telegram, Instagram kanallarimiz bilan bog'laninglar. Ishlarni chiroyli qilib bitkazib beramiz. Sog' va salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.